Men ketdim. To'xta, orqaga qayt. Qo'lingni ko'rsat. Ikkinchisini. Oyog'ingni ko'rsat. Ikkinchisini ham ko'rsat. Ё-моё. Ha? Kiyimim yarashdimi aka? Patakbash, sochingni yig'ishtirib. Hozir issiq suvga ivitib. Qilib yuvmasang sochingni karga olaman. Va aka uni qo'ying, labini qarang, ko't qizil maymunga o'xshab qip-qizil qilib bo'yab olgan, kamiga kiyib olgan kiyimini qara. Bijillatib, tark etingga ishdan kel. Krasotkam mana. Bo'yningizga taqmagan faqat oti taqqasi qopti-ya. U ham bor aka. Qulog'ingizdagi bu eshik aravani g'ildiragimi yoki Katrina Kayf obrichimi? Ha. Shuni aytyapsizmi? Ha. Shuni aytyapman. Qulog'ingizni katta zira yirtib yuborsa nima qilasiz? Ha, yondan deshaman. Akalarim бесполезный ekan. Какой бесполезный? Подержать yo'q. Odamga o'xshab yursang bo'lar ekan-ku. Krasotka. Krasotka. Dariya qoloq shunga.